Dostlar rengi kara rengi. Asetlilerden sonra gelen dostlarım üstü. Hoş geldin Ömer Eke. Aha. Şimdi 18. yılgisi yürgeni tolu manuatlarına beri bu çıkı elbette hareket kınağımız. 2013. yıl işlem çıkarılayan Asetli. Uzdan yoyansın. Ne zavuttun? Faysa bu çiğnemiz 2019. yıl işlem çıkarılayan Nexi 3 boladı. Mokri asfalt rengde. Şu bu hafta meşgini. Yürgeni kança Eke. Az dostlar Nexia 1'lerden sonra gelen kütüken dostlarımız için halatı yakışı Nexia 1 hafta masinamız 2008. yıl işler Kadırdanlar Damas Bazar'dan ilk görsatı ödeyelim Damas'ınız 2015. yıl işler çıkarılıyor Kayma orayında yürgen Az dostlar 2013. yıl işler çıkarılıyor Lassetti Uzlayın o gelsin Reza Vut'tan Faysa bu 3. meyke bu? 3. Faysa 3. balon yengi Faysa 4. yengi balonu bu hafta masinamız Salonumuz lüks kovrigi, borçik o zavetski özündeki bar avtomatik aerobki audio sistemi tablo özünü tablosu. Zavutta uzgarış kılınma öptü maşineye. Sviçin almışge yok. Sviçin almışmege. Yürgeni kançaydı özünü? 41 bin yürgeni. 41 bin kilometr mesafe basıp öptü şu avtomatikine. Değil göre kimlerdir? Bro aldı ligden egen de. Aha. Bro aldı. Evet o. Ekenemeşin ikinci pekeneyle rediktör koyulgen. Metendeki de bırakkesi aldı da. Abes kendisinin elleri bor. Kiraskalari qanday bu? Hozir. Kiraskalari? Tomchi kiraskalari. Do'stlar, tomchi kiraskalari yo'q deb o'tilyapti aslida. Nasetdagi chiqiboslar uchun bo'ladi ushbu avtomashina. Ustalik temir metani bor mashinani. Orqalari, zapas balonlari mana ideal holatda ekan. Tushgan bir marta, yarim marta tushgan bo'lishi kerak. Balon kirishdan kiradi, lekin o'zini o'rnida. Narxini aytib bildi, og'a buni. 10.5 ming kam bor. 10.5 ming kam bor. Aytyapmiz. Hozir. Mana yedigan odamda. Bozor qancha qildi? Bozor o'tgan bozor qilgan. Qilishdimi? Ha. 10 ming qilishgan. 10 mingga bermagan. Qo'shilsa beramiz. Yarim pulni naqd odamga nasiyaga ham beramiz. Yo'q, faqat naqdga sotamiz. Naqdga sotamiz. Bartergan iloji yo'q. Dokument qana bo'ladi? Aformit bo'ladi generalni. Generalni qilib beraveramiz. Afalni nega generalni ham bo'lar ekan? Akamiz o'zlari salonni olib minganman deyaptilar. 10 mingga bermabdilar. Kelishtirib yo'li bilan qilib qo'yib beradilar, savdolashib sotib olishlaring mumkin bo'ladi, do'stlar. Do'stlar, rangi qora rangli nasetlilardan so'ragan do'stlarimiz uchun Toshkent nomer ekan. Ha, davom et. Ma'lumotlarni berib o'tamiz. Yurgani qancha edi aka? 95lik, 195 60 lik balon qo'yilgan, sakadiski. 3-chi bayt avtomat korobka ekan. Ko'vrigi bor, chexol. Zavodski o'ziniki. Bitta. Yurganini ko'rasiz, 132 000 km yurgan ekan. Audio sistemasi. Yo'q, bizdan emas ekan. Ko'ryapmiz, maytaxona g'ayrioddiy audio sistemasi bor ekan. Bar bor hafta mashinada oldi orqasini ochamiz. Salonda boshqa o'zgarish yo'q, mejigar pulti bor ekan. Luk bor 3-chi faysa avtomat korobka. 18 motor 2010 ekan. ABS bor konditsioner bor avtomashinada. Akkumulyator holati yangi, ham yashil bo'lib turibdi, yurishlay mumkin. Usulator borligini bilamiz. Usulatorda bir dahan etili bor ekan. Ha? Pulni so'ramadim aka hali. Orqasidan sabuferlari ham bor ekan. Usulatorda ko'rishimiz mumkin. Keyin o't usulator. Bu yerda mana zapas baloni yaxshi ideal holatda. Balon kirishdan kiratlari bor. Yana 12. 75 sat gazlari bilan. Pul kiraskalari toza aka? Qanaqa qanaqa? Kiraskasi toza. Pulichi? 7800. 7800 dan kami bor. Bozor qancha qildi aka? Bozor qancha qildi? Qilishdan narx berishdimi? 7900 nima ya'ni? 7400 ga bermadi. 7400 ga ekan bermabdi-lar. Kiraskalarini tozaladi, texnik holati yaxshi aka. Texnik holati yaxshi. 20 Bolam ko'rasizlar do'stlar, akam nomerlarini ekranda qoldiraman. Nasetli ishqibozlari. Navbatdagi avtomashinamiz 2019 yilda ishlab chiqarilgan Nexi 3 bo'ladi, mokri asfalt rangda. Ushbu avtomashina yurgani qancha aka? 50 000 km yurib, 4 diskasi qo'yib qo'yilgan. Faysa bo'yicha 2 o'zi, yo 3mi? 2-chi faysa, 3-chi faysa o'zi to'g'risi atmayman bo'lgan. Salonimiz lüks kovrigi bor, chexol bor, poli qilinmagan, bar bor, fleshkali audio sistema, savatski o'ziniki. Deflektorlar atrofida nikillar bo'lmaydi, qo'yilgan ekan mana bu yerlarga ham. Qo'yilgan kichkina.
Reflektörler ya, rulda audio sistemi boshqaruvchi kinopkalari bilan birga. Pultlari bormi aka buni? Pulti mejigara? Mejigar pulti bor avtomashinani. Gaz qo'yilmagan, ABS bor kondisioner bor, motor holatlari yaxshi, xudo holati 50 ming yurgan mashina. Kraskalari qanday aka buni? Kraskasi toza. Kraskasi toza ekan, gaz qo'yilmagan. Kengina bagajniki bor, zapas baloni tushmagan, balon kirishdan kiratlari o'zini o'rnida. Pulni qancha aytamiz aka buni? Aha. 7800. 7800 dan kami bor. Shunga beramiz. Shunga beramiz. Yo'q, 77. Oshi borsa 77 ga beramiz. Yana pulni naqd odamga nasiyaga ham qo'yib beramizmi aka? Faqat naqdga. Generalni beramizmi dokumentiga? Generalni yo'q. Afal mena bo'ladi. Barteriya qana mashina barter qilishimiz mumkin. Liboyga. Liboyga kelishaveramiz. Ko'rasizlar, Nexus 3 kutgan do'stlarimiz bog'lanib akam bilan savdolashib, bemalol sotib olishlaring mumkin. Nexus 2 lardan so'ragan obunachilarimiz uchun 2015-yilda ishlab chiqarilgan navbatdagisi. Yurgani qancha aka buni? 180 ming yurgan. U tirikchilikmi, sizlar dehqonchilikmi? Dehqonchilik o'zlar nima mashinaning 15 li. Balonlari bor. Poli chexol. Chexol yo'q, poli ko'vrigi bor ekan. Salon prostoy. Barbor audio sistema. Fleshkasiz, auksiz zinach almashgan, adashmasam. Oldini ochib beraylik. Orqasini ochdik. Motorlari yaxshimi aka buni? Yo'q emaydi. Qora soti yo'q mashinani. Ikkinchi pakalini redaktor qo'yilgan ekan. Metanga metanimiz temir. Kimlardir holati yaxshi, gidralkasi bor, bes kondisioner ekan. O'zi prostoy bo'lgan gidralka qo'yilgan, adashmasam aka. Prostoy bo'lgan gidralkasi qo'yilgan ekan. Xo'p, jendr metanik ustalik. Balon kulishdan kelib, zapas baloni bor, orqalari oz-moz gullagan. Buni kraskalari qanday aka? O'q qanotda va olti kapotda kraskasi bor. Qolgan joyi toza. Texnik holatlari, hadoylari ham yaxshimi aka? Zo'r. Narxi nechta? Aka 5000 not beramiz. 5000 not beramiz deyapti. Bozor qancha qildi aka? 2800 ga bermadik. Bitta yarimta bilan ish yuradimi aka? Kelishib olamiz. Yana pulni naqd odamga nasiyaga ham beramizmi aka buni? Kelishaveramiz. 1-2 ming puli borga imkon darajasida kelishiladi. Generalni beraveramiz dokumentiga. Barteriya qana mashina barda qilamiz aka? Variant. Variantga bo'lsa sotishimiz mumkin. Pulga sotiladi mashina. Ko'rasizlar, asosda bu holati nechta? Keni yili yangiroqdan deymiz. Aziz do'stlar, Nexia 1 lardan so'ragan, kutgan do'stlarimiz uchun holati yaxshi. Nexia 1 avtomashinamiz 2008-yilda ishlab chiqarilgan, 1.5 o'sha Dons motor. Kimlardir holati yaxshi, kondisioneri yo'q ekan, ikkinchi pakanada elektr qo'yilgan, metanniki, gidrogasi bor. Salon lyuks xudo xolasi. Audio sistema o'chirib qo'ysa. Keyin bir nima qilamiz? Salonimiz lyuks. Tablo Nexia 2 ni tablosi qo'yilgan ekan, bar bor. Poli chexol ko'riklari bor avtomashinani. Qancha deyasizlar buni? Aka buni kraskalari qanday? Kraskasi aka toza, ikkita kalinkasida. Ikkita kalinkasida bor xolos aka. Kraskasi toza deyaptilar. 15000 Balon kirishdan kirat, orqalari zapas baloni yaxshi holatda ekan. Chiroyli mashina, ustali temir metani bor. Kraskasini ikkita mana shu yerda deyishdi. 18 da to'lmagan sotam. Aka, buni puli nechi bo'ldi endi? 5.5 ming. Bozor qancha qildi? Yili nechi? 48 ming. Yili. 7. Maslahatingizga. 4800 ga bermadingiz aka? Ha. Qancha berasiz? 48 ga bermabdilar, savdoda bo'lyaptilar. Akam nomerlarini ekranda qoldirib qo'yaman. Bog'lanib ko'rishlar ham mumkin bo'ladi. Aka, variantga chiqadimmi? Naqdga sotamiz, tirikchilikmi, dehqonchilikmi? Dehqonchilik. O'zingiz mingan mashinangiz. Dehqonchilik aka. Dokument qana bo'ladi? Generalni bilan bitaveradimi? Generalni ham bo'laveradi, davinnesi ham bo'laveradi, onasi o'tkazib oladi. Xohlagan dokument imkoniyati bor. Bog'lanib ko'rasizlar, akam nomerlarini ekranda qoldiraman do'stlar.
Do'stlar, spaklardan davom etamiz. Navbatdagisi 2018-yilgisi yurgani to'liq ma'lumotlarni berib o'tishga albatta harakat qilamiz. Pozitsiya bo'yicha adashmasam, 2-pozitsiya. Bu yurgani qancha aka buni? 40 mingga yaqinlashdi. 40 mingga yaqinroq yurdi. Ko'riga rezinli ko'rik tashalgan ekan. Chexol zavodski o'ziniki. 2-pozitsiyani o'zi ekan-a, aka. 2-pozitsiyadan o'zgarish yo'q, oldorqalarni ochib bir ko'rsatib o'tamiz sizga. Tablo, o'sha yangicha tablodan. Yozib bor mashinani. Dedik, turadashmasam, ikkinchi pakalini u mana ABS konditsionerlari bor-da, zapravka oldiga qo'yilgan. Enerji akkumulyator manual yo'q qo'yilibdi. 36325 km'dan almashtirish kerak bo'lgan ekan. Xo'p, orqalar bilan mana sizlarga ko'rsatib o'tamiz do'stlar. Hozirroq shovqin bo'layotgan bo'lsa, to'g'ri tushunib bersin, 65 tali temir metani mo zapaslari tushmagan. Balon kunish tamchirati o'zini o'rnida. Narxini qancha so'rayapsiz aka buni? 67. 6700 dan tushib beramiz. Bu tirikchilik mi, dehqonchilik mi aka? O'zingiz mingan mashinangiz? Bozor qancha qildi aka? Sir bo'lmasa. 60 so'rayapti. 6300 ga bermadingiz. 1.5 ta bilan shitib oladi aka. Xudo xolasa. Yana pulni haq odamga ham garantiya beramizmi aka buni? Yo'q, pul zarurligi uchun sotilyapti. Dokumentda muammosi bo'lmaydi, generalni beraveramiz. Dokumentga generallik imkoniyati bor. Savdolar sotib olasini 6300 ga bermayaptilar aka. Kelishtirib yurib bilan qilib beradilar. Navbatdagi avtomashinamiz Spark bo'ladi. 2012-yilda ishlab chiqarilgan shu avtomashina. Yurgan narsalari, to'liq ma'lumotlarini sizlarga taqdim etamiz. Enerji akkumulyatori bor. Suv tegmagan motori bor avtomashinani. Konditsioner bor, ABS yo'q aka. Xo'p. Aka, buni yurgani qancha edi? 61 ming yurdi. Texnik holatlari yaxshi, xudo xolasa. Qadoylari yaxshi. Bo'ligi bor, chexol, zavodski o'ziniki, avdio sistema zavod. Orqasini ochib olsangiz aka. E, nimada ochiladi bular aka? Ichgani o'zida. 2012 11 lar ichkaridan ochilardi. Gaz qo'yilmagan avtomashinaga. Hozir kirish tamchiratlarini ko'rsatamiz. Zapas baloni ideal holatda. Mana kirish tamchiratlari o'zining o'rnida. Aka, zapasga tushganmi? Tushgan-a zapaskasi. Bittani tushgan ham qo'yilgan. Aha, internetga syomka qilyapman, to'g'ri. Kamera. Buni bizniki boshqa. Narxi nechmi lekin? 6000 so'rayapti. Kraskalari toza? Toza. Kraskasi toza. 6000 so'rayapti. Kami bor. Bu tirikchilik mi aka, dehqonchilik mi? Dehqonchilik. Dehqonchilik o'zi mashinangiz. Bozor qancha qildi aka? Yo'q, hali bosh nima bo'lgan. Yopishim savdo bo'lgan yo'q aka. 5.5 dan atrofida gaplashamizmi, pastidanmi aka? Akam bilishadi haqida. Narxini yozib beramiz, kelishtirib beriladi aka. Yarim pulni naqd odamga variantga narsaga? Yo'q, faqat naqdga. Dokumentga generalni beramiz. Dokumentda muammosi bo'lmaydi, generalni bilan ish bitaveradi aslida. Bolam ko'rasizlar, xudo xolasa 6000 dan kam bo'lib turibdi. Aziz do'stlar, taksi ishlash uchun tayyor qilingan Farg'onani o'sha onlayn taksi sizda xizmat ko'rsatgan Nexia 1 ni ko'ramiz. TT nomerlari bilan. Aka, yili nechchi edi buni? 2006. 2006 yurganchi. Eskansana yurgani 200 qanchami? 470 ekan. 470 ming. Salonimiz lyuks bor ekan. Ko'ring, gazon tashalgan. Hamma narsasi qilingan, taksi kiring, bar bor, chexol poliklari bor. 3800 ga beramiz deyapti. Ko'rsatib olamiz. Hayda qadar. Tozda mashina sepilgan aka. Ustida shunday bilur, motor. Ikkinchi pakalini rediktor qo'yilgan, Atlant akkumulyator. 2006-yil berkasiz. Oldin stanlov bo'lgan ekan bu. Stanlov bo'lgan ekan, tozaga sepilgan deyilyapti. Holati yaxshi bo'ldi, ochiq ekan, ochiq. Shaffofdan temir metalli bor ushbu avtomashinaning balon kulish tamchiratlari, zapas baloni ideal holatda, orqalari oz-moz gullab qo'ygan. Narxi nechpil buni? Narxi 38 bo'lsa yengilroq beramiz-ku. 3
3800 ga beramiz, aka, yengilroq. To'rtta balo yangi Alloh xalas bo'ladi. Barter variant. Yo'q, shtringga. Dokumenti, dokumenti qachon bo'lsa ham xohlagandagi imkoniyati bor. Noviga generalni. Bolam ko'rasizlar, taksida ishlaymiz degan do'stlarimiz uchun Nexia bir navbatdagisi bo'ldi. Qadirdonlar, Damas bozoridan ilk ko'rsatib o'tadigan Damasimiz 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Qaymoq rangli, yurgani qancha aka? 190 ming. 190 ming kilometr masofa bosib o'tgan Damas avtomashinasi bo'ladi. Salon holatlari yaxshi. Salonni ko'rsangiz, salonimiz ochib kelar, yangi qilib beshdi. Polichi holi bor avtomashinani. Son 1000 yurgani. Audio sistema zavodskoy o'ziniki, pataloylari chiroyli qilib o'ralgan, lekin bu narsa qo'ygani bar qilingan ekan. Orqadan ko'rsatamiz, chiroyli ko'rinadi. Orqalari ham polichi hollari bo'lgan, mana aytayotganimizdek barmi, 2 dona kalonka qo'ysa ham bo'ladi. Bu pataloylari chiroyli qilib issiq sovuqqa qarshi qilib qilingan. Xo'p, 65 tali temir metanni ko'rishimiz mumkin. Orqalarini ochib ko'ramiz albatta. Boshqa chiqamiz. 15 yaxshi chiroyli holatda. Aka, dokument chetda bitadimi buni? Ha? Dokument chetda bitadi. Chetda bitadi dokument. Kraska, motor, xodovoy, zadniy mos. Yaxshi. Ovozi yo'q. Kraskalari qanday? Kraska sashi ki, mashina zaparavkan tepasida bor, mashina. Mashindoq, mana maytini qildirmaganman ataylab. Mashin ishqa bo'lgan xolos. Ashet xolot, qoyan joyi to'g'ri. Oyog'ida yo'q. Narxi nech pul buni? 6.5 so'rayapmiz. 6500 baho aytyapsiz, kami bor. Kami bor. Bozor qancha qildi? 57 qildi. 5700 ga bermadik. Bermadim. Bittadan qo'shsa beramiz, do. Do xolisi yuqizib yuboramiz. Kelishtirib beradilar ekan. Do xolasa 6dan ozroq kam bo'lib qaysan bo'lar ekan-da. Bo'laveradi. Bo'laveradi. Barterga variantga? Yo'q, naqd sotamiz. Faqat naqd sotamiz. Dokument haqida aytdingizlar. 6000 dan ozroq kamiga beradilar. 2015 191 000 km masofa bosib o'tgan Damas avtomashinasi. Damaslardan davom etamiz. Navbatdagisi 2019 deya aka. 2019-yilda ishlab chiqarilgan qaymoq rangligi. Yurgani qancha aka buni? 900 km yurdi xolos. 2020 bo'lsa-gan yangi ekan lekin. Poli yo'q aka. Nerolin tashlab qo'yishibdi, vremenni. Tixoli bor. Audio sistema o'ziniki 900 40 km bosib o'tgan masofasi. Gazi ham yo'q buni aka. Salondan qalib chiqqan shunday turibdi. Mana orqada kampelari, hamma komplektatsiyasi bor albatta. Endi ozroq yurgan mashinalari kraskasini so'raymiz boshqa. Ma'lumot ham ochig'ini aytsam yo'q. Kraskalari tizilgan qirilgan joylari ham yo'q aka. Toza mashina. Qanday bo'lsa shunday turibdi. Narx qancha aka buni? 7600. Kami bor. 7600 dan kamini qilib beramiz. Variantga ham kelishamiz. Variantga nech pul pulini bersa qanchaga kelishamiz aka? Puliga qarab telefon qilaman. Yo, endi misol uchun 1000 puli bor odam qilaversinmi aka? 1000. O'shada o'shuncha aytsa, iloji boricha 3000mi, 4000mi? Yarmisi, yarmi bo'lsa. 50% puli borga aka, xudo xolasa, qolgan variantga kelishamiz. Dokumentga generalni beramiz. Barterga imkoniyati bor. Bolam ko'rasizlar aziz do'stlar, variantga Damas so'ragan do'stlarimiz savdolashib ekan bilan kelishilgan holda sotib olishlari mumkin bo'ladi. Do'stlar, 2015-yilgi Damasni ham ko'ramiz. 15 ga 16 aka bu. 15 ga 16 ekan. 90 ming. Dokumentini chetdan tanimayman. O'zimda general. O'zida generalni, generalni ham beradigan generallikdanmi? Generalligi imkoniyati bor edan ekan. Yurgani to'liq ma'lumotlar bilan katta balon 5000 ga. 13 balon qo'yib berishdi. Salonni ko'rsak, chexol qilinmagan, poli yo'q, ko'riga bor ekan, ko'rib tashab berishdi. 91 ming km bosib o'tgan masofasi. Pult shunikimi aka? Pult ishlaydimi? Ishlaydi, ishlaydi. Pult ishlaydi, audio sistemasi. Bor avtomashina gazlari bor aka? Gazlari bor aka, orqalarini ochamiz. Orqalari ham yangi, ko'ring. Tashab qo'yishibdi. Poliga yo'q. Dam kirati bor ekan, balon kunish ko'rinmayapti. Temir metani bor avtomashinani orqalarini ochib ko'rsatamiz. Aka, shuni orqasini ochib berasizmi? Ochib turibdi. Muammo qildimi? Orqasini ochalmayman, qo'lda ochish kerak. Orqalari shumka bo'lgan ekan-a buni? Orqalari shumka bo'lgan.
Lekin bütün deyaptilar, u dara yo'q. Kraskalar qaysi tomonda, aka buni? Narigi chap tomonida, kapalak bilan eshikni o'zi. Kapalak bilan eshikni o'zi, shugalar butun aka. Motor hada voy zadni mos, behijolat, ovozlari yo'q, yog'i ishlari yo'q. Yo'q, yo'q, motordan rasot yo'q. Narxi nechi buni, aka? 6100 ta ko'ra. 6100 dan kami bor. Bozor qancha qildi, aka? Chiqqani 57.5. 57.5 ga bermaysiz, aka. Ishi yarimdan to'g'irlab bersa beramizmi, aka? Ha, va gaplashamiz. Kelishamiz. Yarim pulni naqd odamga nasiyaga gaplashaveramiz. Gaplashaveramiz, aka. Barteriga qana mashina barter qilamiz. Devoga bo'laveradi. Devo mashinalari bo'lsa, aka, kelishilgan holda barter qilinaveradi. Dokument haqida to'xtalib o'tdik, generalnikdan generalni ham bo'laveradi. Bog'lanib ko'rasizlar, yaxshi holatda. Damas so'ragan do'stlarimiz, obunachilarimiz. Qadirdonlar, 2011-yil ishlab chiqarilgan Damas'ni ham bir ko'ramiz. Bu ham o'sha Bohadan keltirilgan Damas. Yurgani qancha edi aka buni? 357.000. 357.000 yurdi. O'zini qololi poch yurgani. Balon holatlarini ko'rsatdim, yaxshi. Ashqalar klyonka qilingan ekan, polichexollari bor avtomashinani. Bosib o'tgan masofasi torpedaga chexol tashlangan ekan, chiroyli. Holatda. Orqalarini ham ko'rsatib o'tamiz. Qator. Buni kraskalari qanday? Petnolari bor xolos. Qattiq udorlari bo'lmagan, qattiq udorlari bo'lmagan. 65 talik temir metani bor avtomashinani. Orqa tomonlari yaxshi, butun ekan, butun mashina ekan. Germetiklar ham yerda turibdi. Germetiklari ham joyida. Petnolar qaysi tomonda endi? Orqada. Orqa tomonda. Oldi umuman yo'q ular narsalar. Motor hadavoy korobka. Yaxshi. Zadni mos. Yaxshi. Zadni mosda ovozi yo'q-a? Yo'q. Ovozi yo'q. Narxi nechi bir? Narxi 5700 kami bor. 5700 kami bor. 5300 ga bermaydi. 5300 ga bermaydi. Qo'shilsa ketadi. Yana pulni naqd odamga. Nasiyaga faqat naqdga sotamiz. Dokumenti generalnikdan generalnik bo'ladimi? O'zimda. O'zingizda generalnik ham berilaveradi. Xohlasa afandimni, xohlasa generalnik. Qaymoq ranglidan emas so'ragan do'stimiz uchun mana asli bog'lanib ko'rasizlar, 13 lik balonlari bor ekan, 5-3 ga bermabdilar. Xudo xohlasa kelishtirib beriladi. Barterga imkoniyati? Yo'q, yo'q. Yo'q, faqat pulga sotamiz. Faqat pulga. Savdolashib sotib olaverasizlar. Navbatdagi 2017-yil ishlab chiqarilgan rangi oq emas. Yurgani qancha aka buni? Balon holati yaxshi, 155 lik. Balon qo'yilgan 12 lik diskaga. Audio sistemi zavodskoy o'ziniki, avtomashinani 20000 ham yurmagan. 20000 ham bosmabdi avtomashina. 19.5000 yuribdi. Salon holati yaxshi, ko'vriklari bor. Damkirat o'z o'rnida. Temir metani bor, zapas balonlari yaxshi, ideal holatda ekan. Kampaylari bor. Balonlarni ko'rsatdim. Zapas baloni ham bormi hatto? Mana, mana, mana. Bag'idan olgan. Yilt yangi. Yilt yangi zapas balonlari bor. Metani bor, 65 talik temir. Kraskalari qanday aka buni? Petnosi bor, bir ikki joyda. Petnosi bor, bir ikkita joyida. Shabala shabaladek. Voy kattaroqmi? Kattaroqmi aka, qanday? Shabalaflar juplaveradi. Shabalaflar juplaveramiz. Qattiq udori bo'lmagan. Yo'q, yo'q, udori bo'lmagan. Udori bo'lmagan. Yengil, yengil. Qator hada o'y endi 19.5 yurgan mashinada endi yaxshi bo'lishdan boshqa chorasi yo'q bo'lsa kerak. Narxini nechi bilakan buni? Bilmayman. 7000 dan tushib beramiz, dehqonchilik. 7000 dan tushib beramiz, dehqonchilik mashina. Dokumentda generalni beraveramiz, aka. Bozor qancha qildi narxini, aka? Bozor har xil. Qilyaptimi? 6 yan pastda gaplashamizmi atrofidami, aka? Tepasida. Yana pulni naqd odamga narsaga beramizmi? Ha. Kelishamiz. Kelishamiz. Barterga imkoniyati? Bor. Dokument haqida imkoniyatlar bor. Minaman deb tulsanagan odam minadi, xudo xolasa. Bog'lanib ko'rasizlar, do'stlar, xudo xolasa, yili yangiroq, 2017-yilgi Damas avtomashina.